Tezroq olsan bo'lmaydimi? Cho'loq. Bekorga qildi. Bilmaydi-da qaytishini. Aka, bekor unaqa dedingiz-da. Ertaga farzandli bo'lasiz. Qaytib qolmasin. Ey aqllilik qilma, bo'lmagan gaplar bu. Bo'ldi ekan, ha. Ha, xavotir olmang, yaxshi bo'ladi, xudo xolasi. Ha, doktor, tinchlikmi, nima bo'ldi? Nima desam ekan? Hammasi joyidami? Farzandim sog'lommi? Tabriklayman, farzandli bo'ldingiz, o'g'lingiz sog'lom tug'ildi. Va, xursand bo'ldim. Men senga aytdimmi? Aytdimmi? Va, to'xtang. Lekin ayolingizni asrab qololmadik. Nima deyapsiz? Hazillashyapsizmi? Har bir ziyon, har bir og'riq bir iz qoldirarkan. Bu dunyoda odamlarga ziyon berib, ya'ni eson-omon davom etib ketaveraman deb o'ylamang. Bir kuni sizni ham chandiqlarga ko'mib tashlashadi.